bizga munavvar kunni tilagan holda biz sizlarning xonadoningizda mehmondamiz. Barchangizga oliy kayfiyatlarni tilab qolamiz. Insonlarga mehr ulashish, ularga bir lahzalik shodlik baxsh etish insoniylikning oliy ko'rinishidir. Agar birovga yaxshilik qilishni istasangiz, albatta bunga erishasiz. Ayniqsa, ko'ngli yarim yoki mehrga muhtojlarga saxovat ko'rsatish orqali dilingiz yayraydi. Bugun biz studiyamizga insonlarga mehr va yaxshiliklarni ulashishni oldiga maqsad qilib olgan Yurakka yo'l fondining direktori Gulchehra Sultonovani taklif etganmiz. Xush kelibsiz Gulchehra opa. Assalomu alaykum. Taklifimizni rad etmasdan bizni studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat sizlarga taklif qilganingizlarga. Albatta, sizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borib, biz mana shu har xil xayriya fondlarini uyushtirganingizni ko'rdik-da va shu orqali studiyamizga taklif etishga maqsad qildik. Chunki aynan mana shu fondni, ya'ni Yurakka yo'l deb nomlangan fondni ochishingizga nima turtki bo'ldi degan birinchi savolni bermoqchiman. Men bu Yurakka yo'l fondini ochishdan maqsad, ochishimga turtki bo'lgan narsa birinchisi o'zim hayotimdan kelib chiqdi bu narsa. O'zim 3 ta bolani tarbiyalab, o'zim boqib, o'zim katta qilib kelyapman. Qiyinchiliklarni ko'rdim. Boshimda har xil kunlar o'tdi. Mana shu narsa turtki bo'ldi. Mana o'tgan yil pandemiyani o'tkazdik. Unda juda ham qiyinchiliklar bo'ldi. Karantin paytida ko'pchilik qiynaldi. Yosh oilalar, yolg'iz ayollar, bular juda ham qiyin ahvolga tushdi-da. Mana shu narsada kelib chiqib, men shu fondni ochmoqchi bo'ldim. Oldin ham jicha-jicha qilib turar edim-u, lekin ofitsial nimasida. Keyin mana shu narsani dokumentalni qilib, yuridikki har qanday dokumentlarni to'g'rilab turib, yuristlarni, advokatlarni yordami bilan, maslahati bilan ochib, kengaytirdim. Rahmat katta. Aynan Yurakka yo'l deb nomlashingizga nima sabab bo'ldi? Endi Yurakka yo'l deganda albatta insonlarning yuragiga yo'l topishdi, lekin bunga sababi bordir, balki boshqacha atash mumkinmidi? Boshqacha atash mumkin edi. Lekin boshqa har xil atlarni nima qilib ko'rdik, tanlab ko'rdik. Uni dedik, buni dedik. Dugonalarim bor edi. Ana shularning maslahati bilan o'tirib birgalashib, kemash narsani Yurakka yo'l deb nomlaylik deb aytib qolishdi. Menga ham yoqdi. Ma'qul keldi. Xo'p, deb shu Yurakka yo'l deb qo'ydik. Demak, insonlarni yuragiga yo'l topishni maqsad qilib qo'yganinglar hisobidan. Rahmat katta. Fond orqali asosan kimlarga yordam berasiz? Qanday yordamlarni berasiz? Bizni fondimiz birinchi yolg'iz ayollarga, yolg'iz o'zi farzandlarni boqib, keyin invalidlar, kam ta'minlangan oilalar, mana shularga yordam qilib kelyapmiz mana shu kunga davom. Qanaqa yordamlar masalan? Masalan, invalidlarga har xil kolyaskalar, mana shularga dori-darmon, moddiy tomondan yordam qilib kelyapmiz. Mana yosh ayollarga, yolg'iz ayollarga, farzandlarini detsadkacha bo'lgan farzandlarini detsadga joylash bilan yordam qilyapmiz i onalarini ishga joylash bilan. Ya'ni bolalarim kichkina, yolg'izman, bolalarim boqishga qiynalyapman deganlarga detsadga gaplashib bolalarini 3 oygadan o'zimiz fond nimasida oylik sari detsad pulini to'lab beramiz. Onasi ishga joylanib, o'zi oylik olib, o'zini haligi nima deydi? O'zini ushlab olguncha. Ushlab olguncha. Moddiy tomondan ta'minlanishguncha. Rahmat katta. Men Facebook tarmoqlarini kuzatib borganimda, ya'ni o'sha yerda sizni mana shu sahifangizda aynan olib borgan xayriya ishlaringizni kuzatdim. Bu yerda mana kuni kecha bo'lib o'tgan qariyalar
kuni munosabati bilan, bundan tashqari faxrli o'qituvchilarni ham, muallimlarni taklif etib, ularga bir o'tirishlar uyushtirib berdingiz va shu orqali ularni ko'nglini olishga harakat qildingiz. Aynan bu ham mana shu fond orqali bo'lsa kerak. Bundan tashqari bolajonlarni ham chaqirgansizlar. Adashmasam, ular qanday bolajonlar? Ularni qayerdan topasiz? O'zi aslida bu g'oyalarni kim yordamida sizga jamoaviy ishlar bo'lsa kerak yoki o'zingiz? Bu g'oyalar ko'proq o'zimdan kelib chiqadi. O'zim istab topib, o'zim ustimda ishlab ko'rib, o'ylanib, keyin nima qilaman? Bu bolajonlarga marafon qilganimda bolalarni hayit kunlari bo'lgan edi. 3-chi hayit kuni qilib o'tkazdik bu marafonda. Mana shu hayitga bolajonlarni bir xursandlik qilib ularda chiroyli sovg'alar bilan, chiroyli dasturxon ustida haligilarni xursand ko'rish, xursand qilish ularni shu maqsadda qildik. Chiroyli bolajonlar juda ham xursand bo'lishdi, o'ynab, kulib, mazza qilib ketishdi. Kimlar edi endi ular? Qanday oddiy oilalarda bolalarmi, qanaqalar? Yo'q. Invalid bolalar, keyin shu yolg'iz ayollarning bolalari, keyin kam ta'minlangan oilaning farzandlari, shunga o'xshash bolalar. Bularda o'zim tanishlarim orqali mahallada, qo'ni-qo'shnilarda, bo'lmasa qarindosh urug'larda shunaqa oilalar bo'lsa aytinglar deb istab topib yurib chaqiraman. I ashna boshqa meni tanishlarim orqali topib turib bularni. Ana shularga yordam beraman. U biron yerda yoki so'z fondda yoki eli boshlarda spiskasida ularga qaramayman. Ular даже shunaqangi oilalar bor. Hech qanaqa yerda spiskada ham bo'lmaydi, hech qanaqa davlat tomonidan yordam ham olmaydi. Ana shularni istab topib berib beraman. Nimaga desiz, bu yerda mana ajrashishlar juda ham ko'p bizda o'zbek xalqida juda ham ajrashish ko'p. Ajrashishadi, aliment ham olisha olmaydi. Na pasobiya oladi, na aliment oladi. Bular ajrashish aliment ololmagan sabab zakisi yo'q. Bizda unaqalar joy ko'pu, zakisiz turmush qurib ketishaveradi. Bitta ikkita bolali bo'lgandan keyin ajrashishadi, ular qayga murojaat qilishni ham bilishmaydi. Aliment olaman desa, zakisi yo'q. Juda ham qiyin. Boradi-da tashab qo'yadi, kuchi yetgancha boqib yuradi. Ana shularni istab topib, shularga yordam qilgim keladi. Men даже o'zimni boshimdan ham shu kunlar o'tganda, ana shuning uchun shunaqa oilalarni istab topib yordam qilgim keladi. Rahmat katta. Aynan har bir ishni boshlashda qarshiliklar yoki bo'lmasam bu ishni qila olmaysan degan to'siqlar bo'lishi mumkin-da. Aynan bu ishni boshlaganingizda mana hujjatlashtirib olibsiz. Hozir ungacha ham qandaydir bir qarshiliklar bo'lgan bo'lsa kerak, to'siqlar bo'lgandir. Kimlar qarshilik qilgan? Buni ochish oson bo'lmagan bo'lsa kerak. Ochish oson bo'lmadi. Bu ishni boshlashim ham oson bo'lmadi. Kattalarga maslahat soldim. Birisi juda ham og'ir ish dedi, juda ham mas'uliyati kuchli dedi. Bunga juda katta sabr toqat kerak dedi. Nimagadir shu yuragimga nima qilib qo'ygan ekanman. Qilaman mana shu ishni. Mayli qanchalik qiyin bo'lmasin, o'zim qiynaldim. Boshqalarni shu kunga tushishga qarshilik qildim. Qarshilik qilmoqchiman endi. Nimaga shu men qiynalgan sarim boshqalarni o'yladimda. Boshqalar meni bo'pti, farzandlarim katta bo'lib qopti. Qo'l oyog'im sog' ekan, ishlashga nimam bor ekan, imkonim bor ekan, ishlab o'zim oilamni o'zim tebratdim. Lekin haligi mayda bolaliklar bor, bolasi invalidlar bor, hech qayerda ishlashga imkoni yo'q odamlar ham bor-da. Ashlarni ko'rib turib, yo'q, qancha qiyinchilik bo'lmasin, yengaman, ishlayman, mana shu ishni qilaman deb oldimga maqsad qilib qo'ydim. Juda ham ko'p qarshiliklar bo'ldi, juda ham ko'p gaplar eshitdim. Kimlar tomonidan asosan? Endi har xil ismini aytish shart emas, masalan, hukumat tomonidanmi yoki o'zingiz yaqinlaringizmi yoki yaqinlarim tomonidan ham eshitdim. Qo'y, nima qilasan, boshingga g'alva oshirasan, senga nima degan gaplar eshitdim. Kattalardan ham eshitdim, juda ham qiyin bu ish. Undan ko'ra o'zingiz ishingizni qilib yuravering, deyishdi yo'q. Xudoyim menga shu narsani dilimga soldi, qilaman. Qancha qiyinchilik bo'lmasin, qilaman.
deb harakat qildim. Bundan keyin ham harakat qilaman. Demek bana hujjatlashtirib olibsiz, ishlaringizga omadlar tilab qolamiz. Rahmat. O'zi aslida bu xayriya ishini mana turtki bo'lgan sabablarni yuqorida aytib o'tdingiz. O'zi sohangiz nima? Aynan shu soha orqali shunga kirib kelganmisiz yoki nimadir turtki bo'lganmi bunga? O'zim ko'p sohada ishladim. Birinchi sartaroshlik qildim, parikmaxerlik qildim. Undan keyin savdogarlik qildim. Undan keyin chastnik klinikada ishladim. Klinikada ishlab yurib har xil odamlarni ko'rdim. Har xil onalarni ko'rdim. Shunaqangi qiyin ahvolda yashayotganlarni ko'rdim. Ularning dardini eshitdim. Balki shu narsa ham turtki bo'lgandir menga. Ularning hayoti bilan tanishgan. Ularning hayoti bilan tanishganimdan keyin u endi bir kunda yo deganda 20 ta odam bilan gaplashamanda. Haliglarni dardi har xil bo'ladi. Hammasiniki shunaqangi haligi chida bo'lmaydiganlari ham borda ularni orasida. Shular turtki bo'ldimi? Qanday deb dilimga soldi-da Alloh. Shu mana sizni hozir mana shu fondga asosan yordamlar siz yordamlarni berasiz, lekin sizga ham kimdardir o'sha ko'mak uchun deb siz ko'priksiz-da mana necha olganda, ya'ni fond ishi bu ko'prik degani. Yordam beruvchilar va yordam oluvchilar o'rtasidagi ko'priksizlarda yordam oluvchilar endi aniq bo'ldi. Yordam beruvchilar kimlar? Ularni qanday topasiz? Kimlarga murojaat qilasiz? Endi masalan bir oilani o'rganib, ularga nima kerakligini bilganingizdan keyin albatta yordam beruvchilarni ham istasiz kerak. Yordam beruvchilarni ham istayman. Yordam beruvchilar o'zlari ham istashyapti hozir. Boshida men istadim. Kimga aytsam keyin deb unga bunga tanishlarimga nima qildim. Mana ko'p aka-ukalarimiz, do'stlarimiz Rossiyada, Koreyada, shular men shu ishni boshlaganimdan keyin shularga murojaat qildim. Murojaat qilib shular bo'pti qo'llaymiz deyishdi. Shu kungadan qo'llab kelishyapti. Ozdir ko'pdir imkoni boricha, iloji boricha chiqarib pul tomonidan ular yetkazib berishadi moddiy tomondan. Men uni joy-joyini topib turib beraman. Kimlarga qanday yordamlarni degandida endi? Bu yerda yordamga muhtoj odamlar o'zlari telefon orqali murojaat qilishadi menga, bo'lmasam tanishlar orqali. Kim yordam kerak bo'lsa ham sizga qo'ng'iroq qilishadi. Telefon qilishadi. Mana shu qo'shnimga shunaqa yordam kerak, yo bo'lmasam mana odamga dori-darmon kerak deb telefon qilishadi. Men ularni borib, ko'rib, oilasini ko'rib, haqiqatdan bular muhtojmi? Haqiqatdan kasalmi? Bunga qanaqa dori kerak? Doktorda qanaqa nimasi bor? Retseptlari bor. Bularni ko'rib, tanishib chiqib keyin yordam qilishga harakat qilaman. Bular bunaqalar qo'qqisdan telefon qilib qolishadi, shunaqa yordam kerak bizga, dadam kasal, onam kasal deb. Ularni borib o'rganib chiqib, keyin mana Facebookdan sayt ochganman. Shu yerda reklamaga o'xshatib yozaman. Mana shu oilaga e'lon berasiz. E'lon beraman. Yordam kerak, kim qo'lidan kelganicha deysam, ular menga o'zimga murojaat qilishadi. Xohlasanglar o'zingizlar borib ehsoninglarni berib olinglar. Ehson qiladiganlar ko'p, lekin kimga berishni ham bilmaydiganlar borda. Ular murojaat qiladi, kimga beraylik. Shuncha ehson ajratib qo'yganman, lekin kimga berishni bilmayapman. Lekin bo'p deb ko'pchiligini o'zim yetalab yuraman. Yuring, o'zingiz bering. O'zingiz borib bering. Desam, o'zingiz beravering deyishadi. Yo'q, siz ham boravering. Men ko'rsataman, siz borib berib qo'yaverasiz. Haliglarni borib berishadi. Olgan odamlar shunaqangi duo qilishadi, chiqib aytadi. Duosida mazza qildim. Shunaqangi duo qildi. Shunaqa odamlar bormi bizda? Deb hayron qolishadi. Endi baxtga qarshi bor. Albatta birovga yaxshilik qilayotganingizni o'zingiz dilingiz ham yayraydi-da. Aynan mana ayol kishisizda siz aytyapsiz, mana yolg'iz ayollarga ko'proq yordam beraman deb. Ana shunday voqealarni birontasini ism familiyasini aytishingiz shart emas, biron bir voqeasini yoki biron bir sharoitini aytib bera olasizmi? Aytib bera olaman, bunaqalar juda ham ko'p. Bir oila bor, 3 ta farzandi bor. Kvartirada yashaydi, kuyovi o'lib qolgan.
Yür, oldin sura toshda yashardi, hozir yana boshqa yerga ko'chdi. Bu ijarama ijara yurar ekan. Ijarada yuradi. Ko'pincha murojaat qiladi, opa maktabga kitob ololmayapman. Kiyim qilolmayapman, qishga yordam bering, kvartira topish bering. Shunaqalar bor. Bitta o'g'li emas, undan tashqari yana boshqalar ham bor. Meni o'zi birinchi ochish maqsadim bu narsa. Yosh kelinlar uyda o'tirishadi, endi yosh bolalari bilan to'g'ri. Yosh oilalarda yordam berib qo'ying, produkt qilib bering deganlar bo'ladi. Borsam, eri ham bor. Endi erim ishlamayapti. Qish ekan, hozir buniqa ishlar strokela to'xtagan dedi. Ha, o'zingizchi desam, o'zimni ishtima qilish qo'limdan kelmaydi. Ha, hunar yo'q biron. Ha, ana shularni o'zim o'ylanib turib keyin aytdim. Keyin mana shularni hozirgi mana maktabda bitirayotgan o'quvchilar ko'pchiligi o'qishga kirmayapti. Yetishmovchilikdan. Hunar o'rganay desa, baribir ustozga pul berish kerak, ularni nima qilish kerak. Mana shularni kim yoshlarga hunar o'rgatsak, kelajakda mana shu kam ta'minlangan oilalarni oldini olgan bo'lamiz ekanda. Mana uy hamshirasini o'rgatib qo'ysak ham, qo'shnilarga bitta ukol yo bitta kapunitsa qilib qo'ysa ham ana shu haqini beradi. Bir kunlik non puli chiqadi. Bo'lmasam kulinariyani o'rgatib qo'ysak ham, pechenye qiladimi, bulochka qiladimi, ashindan oilasini o'zi tebratsa bo'laveradi. Shu maqsadda ochgan edim. Keyin qarasam, kengaytirmasam bo'lmaydigan bo'lib ketdi. Dori darmon. Shunga o'xshash ko'p yordam so'rashdi. Lekin buni kengaytirish kerak ekan deb hozir har tomonlama. Kimga qanaqa yordam kerak bo'lsa, kim qanaqa yordam so'rab murojaat qilsa, ash narsani yetkazib berishga harakat qilaman. Hozir aytayapsiz, mana yetishmovchilik bo'lib uyga kelsam, shunaqa kasb hunar yo'q ekan deb. U oilalar nima ayollarda hunarga o'rgatasmi yoki qizlarni hunarga o'rgatgani biron bir o'qish o'quv kurslariga beryapsizlarmi? O'quv kurslari bor. Shunaqa договор tuzgan o'quv kurslarimiz bor. Ular mayli olib kelibering, biz o'zimiz ham o'qitaveramiz. Mayli yoshlarga shunchalik o'zimiz qo'llab-quvvatlamasak kim qiladi bularga? Mayli yordam beramiz. Biz o'qitib beramiz, biz hunar o'rgatib beramiz. Faqat bizga shunaqa oilalarni top bering degan nimalar ham bor. Insonlar ham bor. Men shularga yetkazib beraman yoki bo'lmasa mana yerga boring, mana odamga uchring, o'qishga kirgizadi, sizga hunar o'rganib olasiz desam bo'pti deydi. Mana ancha yillar yosh oilalarda qizlarda endi bitta ikkitasi bolasi borlardi, o'rgatdik ularga hunar o'rganishdi, ancha yaxshi bo'lib qolishdi. Даже hozir yordam beray deb hol-ahvol so'rab telefon qilsam, opa rahmat, mana shunchalik bo'lib qoldim, o'zim ishlayapman, o'zim qilyapman deganlari bor. Demak, ularga ko'mak ko'rsatgandan keyin ularni nazorat ham qilib turasiz. Bundan keyin qanday ketyapti? Nazorat qilib ular qanaqa yashayapti? Tek ko'p qo'ymaymanda, borib xabar olib, qarindoshdaqa bo'lib ketganman. Shundaqangi borsam, shunaqangi quchoqlab ko'rishishadi, o'zim xursand bo'lib ketaman bunda. Hayajonlanib ketaman. Bugungi kunda mana shu mehr oqibat o'zgina susaygan vaqtlarda hattoki pul topaman deb yoki biron bir ish bilan shug'ullanib o'zini opa singlisidan yoki aka-ukasidan ota-onasidan hattoki xabar ololmaydigan vaqti yo'qlar ham borda. Ana shunday vaqtlarda mana shunday saxovatli ishlarni amalga oshirayotganinglar uchun minnatdorchilik bildiramiz biz ham. Va albatta yana shunday savol paydo bo'lyapti. Sizni o'sha ijtimoiy tarmoqlarda kuzatganimda har xil o'sha xayriya fondlari orqali har xil xayriya ishlarini olib bordingiz va shu kungacha aynan mana shu ko'nglini olish uchun bolajonlarni bundan tashqari o'sha qariyalarni chaqirdingiz. Yana qanaqa tadbirlarni uyushtirgansizlar aynan fond orqali? Tadbirlarimiz har xil bo'lgan. Masalan, mana Facebookda uchrashuvlar qildik. Ular ham biram so'yinishdi, xursand bo'lishdi. Qachongacha biz bir-birimiz ko'rmasdan gaplashib yuramiz deb uchrashuvlar qildik. Undan keyin mana marafon, kechagina yaqinda qariyalar kuniga deb qariyalar uyiga borib xabar olib keldik. Bolajonlar u yerda bolalar ham bor ekan, ularni xabar oldik. Arafat aya bor-ku. Alimjon Arafat xonim. Ana shu ayani chaqirib olib yuring, siz bilan boring biz bilan. Nima bo'lsa ham bizdan katta, siz yo'l yo'riq ko'rsating.
алды унақы ишларды қылген. Енді біздің мұбусы ем қазір үнчәлі білмеймен де. Олардың ярдам сұрап, оларды маслақатын алып, біліп борып, жүдеге қарияларды көріп, олардың ене ем тезді-тезді хабар алышке біз алдымызге мақсат қылып қойдық шыларды көріп. Ондан кейін, мен енді ташқары дегілерді, қарасы оқытушылар, оқытушыларге ем үнчі етібар йоғды. Шүні нымақып түріп. Айн оса фақырлы оқытушылар. Чақырып, шыларды ем бір құрсан қылайлы дедік. Арафат ойыға мәшінаққа қымақшы маған, дейсам, болды, майлы, қылин, яқшы нәрсі, деп ойы дуа берді, чыралығыны маслақатлар берді. Шы аяны назораты да қылдик. Мені жүдем оқытушылар құрсан болып, мені дөрчілей білдіріп кетішті. Бұларыны өштіргенден кейін, қандайдыр өзізді, қандайдыр бір башқача бір тұйғу болса керек? Болады. Оны тәсәуір қыламаймын. Дәжі тарифлі бер алмаймын. Албатта, бұны тарифләшке сөз ажыз болады. Гүлчехраппа, мана сіз, мана шу кәм тәмелленген ойлаларге, мұқтаж ойлаларге, айолларге ярдан берер екенсіз, қалбингізден өтсе керек, айол өзі қандай болыш керек деген. Айол ма? Мен, мана шу күнге дауын көп ойладым. Айолларымыз, айнақсы бізі өзбей айоллары, фақат ойлады, үйді қоп кетші еді. Оқығаны ем, оқымағаны ем, шы ойланы үйдейлі, үй ішілері, үй розғар ішілері білін ларылашып қолшы еді. Бұ ойлады, енді айол кішіні ташқары дейім, өз орны барды. Ишлейман деп, харекет қиян шына қанге айоллар бар, лекен рұқсат ең ойладан. Шы көпчілі мен, егітлерге, еркейлерімізге әмім айтмақшы боламан, тек қойылар, ішілеймен десі, шынарсаге имкен ерәт берейлер. Айолларымыз ғазір мәні үйді отырып қолыш епті, еркейлеріміз көчеге шығып, башқа қатырларды істап кететкенлер әм бар. Намаге, айоллар үйді үйір өзғары біләнлі әшеде, Оралашып, балалар білін оралашып қалыпты, еріге ұны чәлі әліге етібар бер алмайапты, мекір бер алмайапты. А олар бұны натуру түшініп, көчеде мекір істап кетіпті. Шу сәбәбілем көп әжірәлішілер көпейіп кетіпті де бізді. Лекен айол кішіні, мәне десем, жәмиетті ем, өз орны барды. Ерке кіші, айол кіші деместен, екелесі дем, Тен құқылы адамлар. Көчеге шығып, ішіліп, халқы, елге қандайдыр пайдасы дейсі, бұям яқшы. Рахмат кетті. Айнан, мана шу тадбір көрлігіңіз, яғни мана шу фондны олып бары өткеніңізні артыдан, албатта, бұй ішілер, яғни, давам етсе керек, айнан алдындағы рейджелер қандай енді? Құда қоқылайса олдыңды рейджелерім жүдейім көп. Ортақлаштық болады ма? Майлы. Мен олдымге мақсат қылып қойдым. Кичкені-кичкені мұнақы цехларымы, ішқана ғочымақшыман, іш жайларыны тәшкіл қымақшыман. Емені кімге? Бұйырды үшінде нымалар бар, инсанлар бар. Инвалид боларге, алейлерді ешешке, жичі бөсем, интілішке харекет қылсын деген немеді. Боларге, мәселен, ойоғы ішлемесем, қолы ішледі, миясы яқшы, жүдейім күшілі, миясы жойды. Болар бор, лекен үйді де олар. Манашыларге жичі бөсем, іш жойларын ерәт беріш. Хайотты бізем орнымыз бор екен, деген қайолды ешәш. Енді бұндан тәшқәрі еңі көп мақсатларым бар. Енді бұлар секен-секен ұзымды нымы болы әпті, дөңілесі қыламай, әрекет қыламай. Рахмат кетті. Мана жәмиетті, мана шүнде
ko'rib o'zingiz ko'rib turibsiz hayotda, mana shu borasiz ekan, o'zingiz tanishasiz ekan, aynan o'sha oilalarga borganingizda ularni ko'rasizda hayotini, turmushini ko'rganingizdan keyin ularga yordam berishni boshqacha turlarini ham o'ylab topish mumkinmi? Masalan, ularga faqatgina moddiy tomondan, masalan, aytadiku, baliq och qolgan odamga baliq tutib berma, unga baliq tutishni o'rgat degan narsa bor-da. Mana shuni ko'p o'ylayman. Mana shuni o'ylab turibam. Men biz masalan bizning fondimiz bizning fondimiz emas, boshqa yordam qiladigan ko'pchilik bor, yordam qilayotganlar. Produkt olib beradigan bo'lsak, 10-15 kunda tugaydi-da. Mana shuni o'ylab turib, ki, undan ko'ra bularga produktni olib bermaylik. Yaxshisi bularga hunar o'rgataylik. Deb mana hech bo'lmasa kurslarda o'qitib, hunar o'rgataylik. Bir ishlarga joylab qo'yaylik degan narsa menda kelib chiqqan. Haqiqatan bu ali yemoq ichmoq tugaydi-da. Endi bir yilligini bir obor berolmaymiz hech mahalda. Shu bir hafta yo 10 kunga yetadi. 10 kundan keyin yana tugaydi. Ularga yana kimdir obor berish kerak. Undan ko'ra ana shu oilaga borib ishlay olsa, ishga joylaylik, sizga bironta ish topaylik deb unga harakat qilamiz. Rahmat katta. Aziz tomoshabinlar, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz. Eslatib o'tamiz, studiyamizda Yurakka yo'l fondining direktori Gulchehra Sultonova bo'lmoqdalar. Gulchehra opa, yana sizga murojaat qilmoqchiman. Bugungi kunda mana shu yordam berayotganlar orasida o'zi oyoqqa turib ketgan oilalar bormi? Ular ishlarini nazorat qilib boraman dediz, oyoqqa turib ketdi. Endi ularga yordam bermasam bo'laveradi degan joylar bo'lganmi? Bor. Bir qizimiz bor. U qiz o'zi yosh edi. Bitta qizi bor, lekin otasi ham, onasi ham invalid, oyog'i ishlamaydi. Uyda o'tirishadi ular. Qizchani Nodira deb aytaveray, u qiz nima bo'lmaydi. O'zi hozir mana chiroyli bir ishga joylandi. Bitta ishga emas, ikkita ishga joylandi hali qiz. Joylanib, yaqinda xavoraganib borsam, opa, menga emas, boshqalarga bering. Men o'zim уже oyoqqa turib oldim men. O'zim eplayapman, otinamga ham o'zim qarayapman. Dedi, xursand bo'ldim. Bo'pti dedim, olgan unamadi. Yo'q, mendan boshqasiga bering. Men o'zim eplayapman dedi. Agar boshqa odam bo'lsa, masalan, shunday oilalar borki, ayniqsa mana bu pandemiya vaqtida rosa bilindi. Oilasi to'q, topish tutishi yaxshi, lekin qani qayerdan yordam kelsa ham albatta olaveradi. Olaveradi, unaqalar ham bor. Unaqalarga ham duch keldik. Men shunaqangi mana produktni tarqatib yurganimda ko'proq bu narsa bo'ldi. Qo'qisdan telefon qilib qolishadi. Shunaqa tarqatyapsiz ekan, mana adresda mana odam shunaqa qiynalyapti deb. Borsam, endi kirib olganingizdan keyin bermaslikni ilojisi yo'q. Kirsam uyiga, даже yeregadan brushchatkalar, uyda portr mashinalar. Sizlar qanaqa endi haliglarga aytgan ham bo'lmaydi-da kirib olganingizdan keyin. Bu juda ham haliginaqa nozik narsa ekan, odamni ko'ynini ortib qo'ymaymanmi? Oshiqcha gapirib qo'ymaymanmi? Deb turib, indamasdan chiqib kelaveraman berib. Lekin chiqib aytaman, bekar kelibman. Bundan ko'ra bundan yomonroq yashayotganlar bor. Shu narsaga muhtoj bo'layotganlar bor edi. Shularga bersam bo'lar edi deb chiqaman. Unaqalar ham yo'q, bizga kerak emas, boshqaga bering deyishmaydi. Olib qolishaveradi. Albatta, ularga ham insof bersin deb qolamiz. Faqat insof tilaymiz ularga. Albatta. Sizga erkin mikrofon bermoqchiman, sababi kim aynan dildagi gaplaringiz bo'lsa kerak, ayta olmay qolgan gaplaringiz va sizni fondingizga murojaat qilmoqchi bo'lganlar qayerga murojaat qilishlari mumkin? Yordam bermoqchi bo'lganlar, yordam olmoqchi bo'lganlar ham bo'lsa kerak albatta. Ularga o'zingizni tilaklaringizni va o'zingizni manzillaringizni aytib o'tsangiz. Bizni fondimizga mana уже hali berki ko'p bo'lmadi ochilganiga. O'zi asli qancha bo'ldi? Men boshda so'rayman deb. 1 yil ham bo'lmadi hali. Ofitsialni qilib ochib, dokument qilib, ofitsialni ochib ish boshlaganimga 1 yil bo'lmadi. Mana shu 2021 yil mart oyida ochildi bu.
dokument qo'limga tep, shunday ish boshladim. Unga da ozgina qilib yurar edim. Bu yog'iga hali 1 yil ham bo'lmadi. Lekin mana shu 1 yil bo'lmagan oz vaqtda ko'p narsani bilib, ko'pchilikka endi ozdir ko'pdir yordam qildim. Qilyapmiz ham. Bundan keyin ham qilamiz, xudo xolasa. Lekin murojaat qilishadi, telefonlarimiz bor, telefon nomerlari bor. Adresimiz yangi vokzal tomonda ofisimiz bor. Shu yerga murojaat qilsa ham bo'laveradi. Bo'lmasa primo telefonlarimiz bor, telefon qilishadi, qilishsa ham bo'laveradi. Endi yordam beradiganlar ham shunaqa. Mana Facebookda, WhatsAppda nomerlarimiz bor. Shularga telefon qilib, murojaat qilib aytsa bo'laveradi. Demak, aziz tomoshabinlar, xayr-saxovatni ertakacha yo'q va katta kichigi bo'lmaydi. Aynan kimga yordam berishni istayotgan bo'lsangiz va kimlargadir yordam berishni xohlayotgan bo'lsangiz, aynan yurakka yo'l fondi orqali yordamga muhtoj bo'lganlarga yordam berish imkoniyatingiz bor. Demak, tilaklaringizni aytib o'tsangiz. Tilaklarim, mana hozir kuz keldi. Kunlar sovishni boshladi. Odamlar bir-biriga ko'proq mehr-oqibatli bo'lsin. Shunaqangi insonlarimiz bor, hattoki yon qo'shnisi qanaqa ahvolda yashayotganini bilmaydiganlar bor. Shu insonlarga men murojaatim, atrofidagi odamlardan ko'proq xabar olib, qanday yashayapti, hayoti bilan qiziqishib, bir-biriga mehrli bo'lib yashashsa deyman. Rahmat katta sizga. Albatta, ishlaringizda omadlar tilaymiz. Har doim mehr ulashib yuravering har bir insonga. Va aziz tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, sizlar Munavvar kun dasturida Yurakka yo'l fondining direktori Gulchehra Sultonova bilan bo'lgan suhbatni tingladingiz va sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Har doim har kimga mehr va yaxshilikni ulashavering deb qolamiz. Ko'rishguncha omon bo'ling.